koronavirüs bu fange yengi virüs emas. Koronaviruslar oylası mavjud fanda, ya'ni oyla o'sha oylani ichiga kiradigan a'zolar bor, koronaviruslarni oilasiga kiradigan a'zolar. Oldin ham bo'lgan, 2002-yilda ham bo'lgan, shunga o'xshagan bitta vaziyat. Va hozir 2019-yilda o'sha COVID deb nomlangan 19-yilda aniqlangan virus chiqdi. U oldingi koronavirusga qaraganda o'zida ozgina mutatsiya qilgan, ya'ni mutatsiya degani o'zini o'sha genom deb nomlaydi, o'sha genomini va antigenlarini o'zgartirgan. Uni oddiyroq tilda, juda ham oddiy o'sha tibbiyotni juda ham yaxshi bilmagan tinglovchilarimizga tushunarli qilib aytish uchun xuddi inson yashashga harakat qilgandek moslashgani kabi virusda ham shunaqa xulq bor. Agarda virusga tashqi sharoit yoki insonga kasallik chaqirishga imkoni bo'lmasa yoki o'sha yashab qolishga, vizivaniyaga imkoni bo'lmasa, o'zini ozgina nima qiladi? O'zgartirib oladi. Natijada u mutatsiyaga, ya'ni tibbiyot tilida uni mutatsiya deb nomlaydi. Mutatsiyaga uchragandan keyin u kasallik odamlarga yuqishi va kasallikni og'irroq o'tishi kuzatiladi. Buni koronavirus demasdek, oddiyda, oddiy eng ko'p xalqimiz orasidagi ko'p ma'lum virusni tushunish osonroq grippda. Masalan, grippa odatda shtammlari bor, 2 xil, 3 xil shtammi bo'lsa, masalan, grippaga rahmat bersangiz, bir sezonda bitta mavsumda juda ko'p yuzlab odamlar, masalan, bitta oilaning ichida bitta odamni yo'qsa, 10-15 ta odam nima qiladi? Gripp bilan og'riydi. Qiziq tarafi, masalan, grippda har mavsumda yangi nima chiqadi? Vaksina chiqadi. Qarang, nima ketsangiz, chunki 2019-2020 ga qilingan vaksina imminda o'sha chiqmoqchi bo'lgan, chiqishi mumkin bo'lgan grippga qilingan vaksina keyingi yil xuddi shu sezon uchun, keyingi yil xuddi shu vaqtdagi sezon uchun ishlamaydi. Sabab nimaga desangiz, sabab virusda o'sha o'zini genomida o'sha hozir genom deb aytaylik, o'sha genomida ozgina nima qoladi? O'zgarish qoladi. Change, switch qoladi. Va natijada keyingi yil o'sha vaksina palatseni, ya'ni to'laqonlik nima qilmaydi? Ishlamaydi virus uchun. Bu iminni fanda, biologiyada yoki o'sha mikrobiologiyada mutatsiya, ya'ni yashashga tabiiy tanlanish yoki yashash uchun kurashga o'xshagan narsa viruslar uchun. Hozir endi hozir viruslar chiqyapti, endi koronavirus, lekin bunga hali yechim topilmadi, lekin hozir ijtimoiy tarmoqlarda har xil narsalar kelyapti. Ya'ni imbirni yesiz virusni o'ldiradi degan bitta ruscha Telegramdan kelib qoldi. Eshitib qoldim, ya'ni imbirni yesangiz yoki olmani sirkasini ichsangiz yoki qanaqadir o'shalarni ichsangiz virusni o'ldirish imkoniyatiga ega degan har xil gaplar kelyapti. Bunga qanaqa qaraysiz? Yaxshi, hozir masalani o'zi aslida siz birinchi so'ragan savolingizni davomiga o'xshab ketadi bu. O'zi aslida endi virus yuqdi deylik bizga. Virus bizga yuqqandan keyin qaysiki o'zi aslida uni yuqishdan oldingi qilinadigan harakatlar ham muhim masala, uni ham aytib o'tamiz hozir. Aytaylik, ovqatlanish. Ovqatlanishda mana o'zi ko'p so'ralinadi. Qaysi ovqatda immunitetni ko'taradi, qaysi ovqat virusni o'ldiradi, qaysi ovqat gijjani o'ldiradi, qaysi ovqat gelmintlarni o'ldiradi, parazitlarni o'ldiradi, masalan, lan bilan o'ldiradi, askardan o'ldiradi. Qiziq tarafi nima masalan? Siz qiziq tarafi bizda ovqatni ma'lum virus uchun alohida ovqatlanish tartibi yo'q, ratsioni yo'q. Ayniqsa koronavirus uchun. Nega? Sabab koronavirusni o'ldiradigan bironta ovqat yo'q. Qaysiki dori ham yo'q. Uni o'zi allaqachon siz aytib o'tdingiz. Xo'p, unda biz nimaga ovqat haqida savol so'raymiz siz? O'zi aslida to'g'ri ovqatlanish, vaqtida uxlash, sog'lom turmush tarziga rioya qilish bu insonning umumiy tanasida, organizmida nima hosil qiladi? Blagoprijatni muhit hosil qiladi, ya'ni yaxshi muhit hosil qiladi. Natijada bu insonni kasallikka chalinish xavfi kamayadi. Bu to'g'ridan to'g'ri virusni o'ldirmaydi. Bu bizni tanamizga virusni kurashish uchun, virus bilan kurashish uchun qulay sharoit yaratib beradi. Va natijada buni boshqacharoq qilib agar tushuntiradigan bo'lsangiz, masalan, sportsmen, yaxshi sportsmendan yaxshi natija olish uchun nima qilish kerak? Unga shug'ullanadigan zalini yaxshilash kerak, ovqatlanishini yaxshilash kerak, vaqtida uxlash kerak. Masalan, aytaylik, Messi bilan alohida ovqatlantirish uchun dietolog shug'ullanadi. Hamma narsa alohida nima qilingan, ularga berilgan. Maqsad nima desangiz, bironta tanani tashqi muhitga nisbatan kurashuvchanligini oshirish uchun biz unga alohida bitta narsani ajratib berishimiz kerak emas. Biz uni o'rab turgan muhitni kompleks ravishda yaxshilashimiz kerak. Natijada o'sha kasallikka beriluvchanlik nima qiladi? Kamayadi. Bunga faqat yaxshi ovqatlanish vredni privichka deydi, ya'ni nosog'lom xulqlar, masalan, ichish, chekish, shunaqa narsalarni kamaytirish ham beradi, yordam beradi.